Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda yo'l harakati qoidalarini qo'pol tarzda buzib, yo'l harakatining boshqa ishtirokchilari uchun xavfli bo'lgan driftlarni amalga oshirgan haydovchilarning harakatlari ko'plab e'tirozlarga sababchi bo'ldi. Hurmatli haydovchilar, Urganch shahar Pahlavon Mahmud ko'chasida 7-oktyabr kuni boshqaruvda bo'lgan Denvo rusumli avtomashinangizni o'z boshimchalik bilan davlat raqami belgilarini yetib olib, drift qilib, avariya holati yuzaga keltirgan videongiz ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketdi va ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilarining haqli e'tirozlariga sabab bo'ldi. Ushbu holat bo'yicha izoh bering, o'zi nima sababdan bu qoida buzilib sodir qildingiz? Ozgina yaxshilik qilib qo'ydi. O'zimizga to'g'ri xulosa chiqarib, boshqalar ham tavsiya etdi. Aytgan ishimdan pushaymon. Xatti-harakatingiz bo'yicha belgilangan tartibda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan davlat raqam belgisini o'z boshimchalik bilan yetib olib, drift qilib, avariya holatini yuzaga keltirganligingiz bo'yicha yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. O'rta haydovchisiga nisbatan avtomashina vaqtinchalik to'xtatib turish uchun jarima maydoni qo'yildi. Bundan keyin yo'l harakati qoidalarini rioya qiling. Tushunarlimi? Mazkur holat yuzasidan Qoraqalpog'iston Respublikasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchi aniqlanib, unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-moddasi 5-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydoniga joylashtirildi. Qobul rusumli 95T859A davlat raqamli avtomobilimda nomerlarni qo'yib qo'yib, Mustaqillik ko'chasida drift qilganim uchun hozir stankaga keldik. Bu ishimdan afsusdaman. Mana bu yo'llar rasmiylashtirildi va ketishim uchun. Buni hech kimga tavsiya bermayman. Qilg'ashimdan afsusdaman.